Bismillahir rohmanir rohim. Hozir bundan battar kuyga sol. Muztv.net. Alik, братан, thank you. 2x, bolalar, 2x. 2 2, yigitlar. Ketdi. Mana kecha xatolar o'zimga dushman ekan bilmasdim, bilmaganim to'kirib. Kallangizga qo'l tag'imsizda, kallangizga qo'l tag'imsizda, menga hozir hayajonlanishga mayli, menga gapirish mumkin emas. O'lim yoqasida sizlar bilan battleda ko'rishib turibman, o'lim yoqasidaman hozir, mazam yo'q. Buyusini amigasiga 5 kundan beri xolang nomigasiga anov chang'i ko'targan tog'ajon keladi oldimga, xolang nomigasiga joningni olaman deydi. Qo'ttag'imni yeyibsan, xolang nomigasiga deyman, haydaveraman jalab. Chang'i ko'tarib keladi ustimga, ana bunday qilib, xolang nomigasiga katta o'roqni ko'tarib kelyapti harom. Shu qilmasang emas, sandan ham bo'ladi bu ko'cha, beradi dars. Shoshilib qolmagin, hali to'lqinlari qarz, hali berib uzilmadi ko'zi, sakrama ushagilar. Kriminal, может, там menga shuni afzal, может, там bu ko'cha как бы блокнот, sovg'a qabul или как garajda urushasan. Balki bu ko'cha yomon, oxiri qabriston, balki ko'nglimga ko'payib topiladi million. Mani kechir, ona, man bezoriman, mani hayotim shu. 5x kerak, bir dona, bir dona. Bir dona 5x, bir dona. Bir dona. Hozir Dina somsa bilan Zamira somsa chiqadi. Ikkalasini birdaniga понуха qilamiz. Ikkalasini birdani bo'g'izlaymiz. Kuch ketkazilmayman. Shu спокойно, tixagina hozir пока mana undan 5x to'plab olaylik. Hozir iziga Zamirani somsasini uxlaymiz. Zamirani somsasini oyoq buyog'ini chuqalab, keltirlaridan arg'amchi uchamiz xolang ko'tigizga. Zamidan mammasini ustida aydadron quraman, aydapot quraman Zamidan mammasini ustida. Dinani somsasini ustiga xolang ko'tigizga arg'amchi uchirayotgan arg'amchi quraman hozir. 5 x. 5 x. 5 x. Ketdi o'g'lim, ketdi, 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 let's go. 5 x. Блядь, yetakchi qo'yib yotibdi aka. Voy, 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 братан, rahmat. Alik aka. Keyin, братан. 5 x. 5 x, 5 x. 5 x. Endi urish kerak, endi, endi. Ichiga. Alik aka.